Qaysi mamlakatda yashashingiz muhim emas. Siz hamma narsada davlat rahbarlari va hukumatni ayblaysiz. Hukumat sizga uni bermadi, hukumat sizga buni bermadi. Sizga o'zi nima kerak? Kechirasiz u, sizda chet tilini o'rganish imkoniyati yoki Wikipediyani o'qish imkoni yo'qmi? Ijtimoiy tarmoqlarga emas, balki virtual san'at galereyasiga kirishga imkoningiz yo'qmi? Axir telefoningizda ahmoqona o'yinlarni o'ynash o'rniga ishga ketayotganingizda kitob o'qish imkoniyati nahotki bo'lmasa. Mashinada ketayotganingizda pop musiqa emas, balki jazz, blues eshitishingiz mumkin. Sizda bu imkoniyatlar yo'qmi? Yoki hukumat sizga azizim, iltimos, ushbu yaxshi kitobni o'qigin. Tabiat haqidagi ushbu filmni ko'rgin. Ko'krak qafasi uchun mashqlarni bajargin deb aytishi kerak deb o'ylaysizmi? Hukumat siz va farzandlaringiz telefonlariga ahmoqona emas, aqlni charxlovchi, ilm beruvchi ilovalarni o'rnatib berishi kerakmi? Yoki mamlakatingiz hukumati YouTube'da siz uchun dizayn, dasturlash va to'qish bo'yicha video darsliklarni topib berishi kerakmi? Siz nima bilan shug'ullanishni istashingizni bilmayman. O'zi hayotda biror narsa qilishni xohlaysizmi? Ayting. Siz televizorda faqat bachkana yoki bo'lmag'ur narsalar ko'rsatishadi deysiz. Siz uni o'chirib qo'ying. Yoki hukumat kelib o'rningizga bu ishni qilishi kerakmi? Ehtimol hukumat sizga internetdan qanday foydalanishni aytib berishi kerakdir. Yoki yosh bolalar oldida so'kinmasligingizni, ko'chada har qadamda tuflamasligingizni, axlatni maxsus qutiga tashlashni o'rgatish kerakdir. Bilmadim. Kim sizga bularni barchasini o'rgatishi va ko'rsatishi kerak ekan? Qaysi mamlakatda yashashingiz muhim emas. Ha, hamma joyda mastlar, giyohvandlar, o'g'rilar bor. Ammo hech bir mamlakatning prezidenti odamlarni o'zini cho'chqalar kabi tutishga undayotganini ko'rganmisiz? Yo'q. Sizda har qanday mamlakatda rivojlanish imkoniyati mavjud. Buning uchun pul ham kerak emas. O'zingizni aldashga ham hojat yo'q. Buning uchun siz harakat qilishingiz kerak. Tushunaman. Siz boshqalar buni siz uchun qilishini xohlaysiz. Tekindan bo'lib qolishini istaysiz. Siz izlamoqchi emassiz. Xato qilmoqchi emassiz. Harakat qilishni xohlamaysiz. Ammo bunday bo'lmaydi. Sizga boshqalar osongina muvaffaqiyat qozongandek ko'rinadi. Bularning hammasi bema'nilik. Siz shunchaki oddiy oson yo'lni izlayapsiz. Siz katta kompaniyada ishlashni, qimmatbaho mashina haydashni, sayohat qilishni xohlaysiz. Shu bilan birga sizga bularning barchasini kimdir qilib berishga majbur deb tuyuladi. Yo'q. Qaysi mamlakatda yashashingiz muhim emas. Ishoning. Mamlakatingizda ideal yo'llar yoki abjag'i chiqqan xandaklar bo'lishi mumkin. Ha, bu hech narsani o'zgartirmaydi. Chunki bu hech narsaga ta'sir qilmaydi. Hukumat sizning ayvoningizni bo'yashi, gulzorlarni o'stirishi, ishingizga ketayotganingizda oldingizga gul barglarini sepishi mumkin. Ammo bu sizda hech narsani o'zgartirmaydi. Agar siz biron bir joyga intilmasangiz, hech narsa qilishni xohlamasangiz, hech kim sizni ishontirib o'tirmaydi, hech kim sizga yolvormaydi. Ha, hammaga baribir. Va bu normal holat. Bir narsani tushuning. Hayotingizda yaxshi narsa yo'lidagi birinchi qadam. Bu sizga pul, ish, mashina, yaxta, go'zallik, iste'dod bermaganligi uchun dunyoni ayblashdan to'xtash va har kuningizni yaxshiroq qilish. Hayotingizda o'zingiz istagan narsalar bo'lishi uchun barcha imkoniyatlaringiz bor ekanligini anglashdir. Sizda bu imkoniyat haqiqatan ham mavjud. Sizning kompyuteringizga minglab kitob, darsliklar, yuzlab musiqiy durdonalar, yuzlab yorqin filmlar sig'ishi mumkin. Sizda har qanday ishni o'rganish uchun mutlaqo bepul, kechayu kunduz o'qish imkoniyati mavjud. Siz har qanday shahar va mamlakatda do'st topishingiz mumkin. Siz har kuni o'zingiz uchun yangi ufqlarni ochishingiz mumkin. Ha, ilgari odamlar buni hatto orzu ham qila olmas edilar. Esingizda bo'lsin. Hech kim sizni bularning barchasini bajarishga majburlamaydi. Chunki siz voyaga yetgansiz. Bu
sizning hayotingiz va hech kim bu haqda qayg'urmaydi. Hech kim sizni yugurishga borishga majbur qilmaydi. Hech kim sizni kitob ochishga majburlamaydi. Hech kim sizni o'z vaqtida va mas'uliyatli bo'lishga majbur qila olmaydi. Hech kim, na prezident, na hukumat, na Birlashgan Millatlar Tashkilotining vakillari, na boshqa biror kimsa. Shuning o'zingizni rivojlantirishsiz qaysi mamlakatda yashashingizdan qat'iy nazar hech narsa bo'lmaydi. Yevropada ham, Amerikada ham, Osiyoda ham, hatto Marsda ham hamma narsa bir xil. Muvaffaqiyatning kaliti o'zingiz ustingizda ishlash. Va bu qiyin. Ha. Bu har kuni o'zingiz ustingizda mehnat qilish demakdir. Bolalik bu ota-onangiz sizni rivojlantirishga va maktabga borishga majbur qiladigan davrdir. Mustaqil inson bo'lib yashash esa har kuni, har soatda, har daqiqada o'zingizni majburlashingiz kerak bo'lgan hayotdir. Necha yoshda ekanligingiz muhim emas. 20 yoki 60 yoshda ekanligingizdan qat'iy nazar. Yangi narsalarni o'rganing. Xatolarga yo'l qo'yishni o'rganing. Dunyo qarashingizni kengaytiring. Qo'rquv, muvaffaqiyatsizlik, g'azab, charchoq, asabiylashish, tushkunlik, mag'lubiyat, yo'qotish, xiyonat, uyat, uyatchanlik, bilim yetishmasligi, to'siqlar, hasadgo'y odamlar, g'ibat, nafrat, beparvolik, noaniqliklar orqali o'rganing. Qayta-qayta o'zingiz ustingizda ishlaysiz va hayotingizni o'zingiz qurasiz. Boshqachasiga bo'lmaydi. Oltin kalit ham yo'q, sehrli ichimlik ham yo'q, sehrli chiroq ham yo'q. Yo'q. Qarang, sizda tanlash imkoniyati bor. Butun dunyoni ayblashda davom etib, hayotingizda hamma narsani o'tkazib yuboring. Yoki o'z dunyo qarashingizni o'zgartirishingiz, boshqacha fikrlay boshlashingiz, eski xatolaringizni tan olishingiz, saboq olishingiz, yangi narsalar uchun ochilishingiz, o'rganishingiz, o'qishingiz, izlanishingiz, sinab ko'rishingiz, to'xtamasligingiz va hayotda ko'proq narsani qo'lga kiritishingiz mumkin. Bu tanlov hammaning oldida turibdi. Siz qaysi mamlakatda yashashingizdan qat'iy nazar.